Salom do'stlar, reading mashqimizda juda ham oson darajadagilar uchun. Xo'p, agarda tayyor bo'lsanglar boshlaymiz. The little lid, ya'ni juda ham kichkina, ya'ni kichkina qopqoq. Hop. A pot has a lid, ya'ni qozonning qopqog'i bor edi. The lid is thin. Qopqoq kichkina edi, ozg'in edi, ya'ni ingichka edi, deyapti. A big rat taps the lid, ya'ni katta bir kalamush qopqoqni taqillatdi, ya'ni urdi deyapti. Tap, urmoq. The lid fell in the pot, ya'ni qopqoq qozonni ichiga tushib ketdi. Fell in degani tushib ketmoq. The rat ran, ya'ni kalamush qochdi, yugurib ketdi. Savollarga o'tamiz. What has a lid? Ya'ni nimada qopqoq bor edi? Javobi a pot has a lid, ya'ni qozonning qopqog'i bor edi. How is the lid? Ya'ni o'sha qopqog'i qanaqa edi? The lid is thin, ya'ni qopqog'i ozg'in, ingichka edi. Who taps the lid? Ya'ni nima qopqoqni taqillatdi deyapti. A big rat taps the lid, ya'ni katta bir kalamush qopqoqni taqillatdi. Where did the lid fall? Ya'ni qopqoq qayerga tushib ketdi, tushdi deyapti. The lid fell in the pot. Qopqoq qozonning ichiga tushib ketdi. What did the rat do? Kalamush nima qildi? Kalamush yugurdi, yugurib ketdi. The rat ran, ya'ni yugurdi. Videomiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Ko'proq video uchun kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.